bizni Cherik City'den kuzatadigan obunachilarimizga juda ham zo'r yangiligimiz bor. Bo'lsa bo'lsin, o'zimizniki bo'lsin dedik-ku. Shu uchun jigarlar, bitta kanalda sizlarga tavsiya qilaman. O'tib obuna bo'lib kuzatib borishlaringizni xohlayman. O'zimizniki akamiz Ibrahim Moskva. Hozir kanali mana shu tarafdan chiqib turibdi. Hamisha qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Bo'lsa bo'lsin, o'zimizniki bo'lsin dedik-ku. Shu uchun kommentariyaga o'tib Apesaniyada birinchi o'rinda turibdi kommentariya zakirpit bo'lgan. Shu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Iltimos qilib shu kanalga obuna tugmasini bosib qo'ying va videolarni kuzating va o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Juda katta o'yin boshlangan. Videosini o'tib ko'ring. Hozir ozgina mashinalarni videosini qo'yib o'taman. Ko'rasizlar, baho berasizlar. Mashinalar hammasi normalniy sostenida, xudo xolasa qaysidir musofir uyiga qaytadi. Moshini minish ham qiyin bo'lib ketdi. Moshini minib men o'lay. Moshini minib men o'lay. Moshinani xalos qilganman. O'lay. Moshini minib men o'lay. Moshini minib men o'lay. Moshinani xalos qilganman. O'lay. Moshini minish ham qiyin bo'lib ketdi. Moshini minish ham qiyin bo'lib ketdi. O'ta qiyin ha. Moshini minib men o'lay. Moshini minib men o'lay, moshinani xalos qilganman, o'lay.